Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Albatta bundan oldingi videolarni ko'pchiligingiz ko'rgansizlar. Xorazm viloyatidan bo'lgan 11 yoshli Asadbek to'g'risida kanalimizda bir nechta videolarni chiqarib keldik. Albatta bilmaganlar uchun yana bir bor eslatib o'tadigan bo'lsam, ushbu ekranda siz ko'rayotgan bolakay bundan 3 yil oldin juda qattiq avtohalokatga uchraydi va o'sha kundan boshlab miyasi boshidan chiqib qoladi. Bundan tashqari esa a'zoy badani qiyshayib qolib, hozirgi kungacha og'ir ahvol bilan yashab kelmoqda. Hindistonlik doktorlar bu bolani holatini o'rganganda operatsiya qilishlik mumkinligini aytishgan ekan. Albatta do'stlar, befarq bo'lmanglar. Ushbu videoni kim ko'rayotgan bo'lsa, qo'lingizdan kelganicha Alloh uchun yordam bering. Do'stlar, videoni davomli ko'rishdan oldin albatta videoga like bosib, kommentariyada fikr qoldirishni unutmang. Albatta videoda 50 minglab, 70 minglab like'lar yig'ilsa, bu videoni jamiyki musulmon ahli ko'rishlari mumkin. Assalomu alaykum aziz. Aziz xalqim. Men Xorazmdan Shoira Jo'xorim. O'g'lim Asadbek 11 yoshida. Mening o'g'lim uchun yana internetga chiqishga majbur bo'ldim. Operatsiya uchun o'zroq qiynalgan, yana o'zroq qoldi shunga. Sizlardan o'tinib so'rayman, shu bolajonim uchun yordam bersangiz. Mana bolamning joni shunchalik qiynalib o'tibdi. O'zim ham qiynalib ketdim. Kundan kunga mana qiyshayib boryapti. Hech qaysi onani boshiga tushmasin, hech kim tilamayman. Shunchalik qiynalibki, o'zim bilaman, o'zimda o'tgan 3 yilda o'tishida yotishim judayam ahvol yaxshi emas. Shu hindistonlik doktorlar bilan yana gaplashdik. Tezroq olib kelsangizlar, operatsiya qilamiz deyishyapti. Shuni operatsiyasiga o'zroq yetishmayapti, shunga yana internetga chiqishga majbur bo'ldim. Ukalarimga aytdim, mana bularim uzoqdan. Bularga ham rahmat, shuncha o'zodim, yana kelishdi. O'zim ishlay desam, o'zimni ko'zlarim ham ojiz yaxshi ko'rmaydi. Meni so'ngiga tushib ketgan. Bolajonim uchun har ishni qilishga tayyor edim. Lekin o'g'limni tashlab ketolmayman, mana ko'rganlaringiz. Yonidan bir nur ketsin yig'lab qoladi. Uyda meni otanam o'zi, qizlikim otanam uyda turaman. Uyda yolg'iz ukam yashaydi, uni ham o'zini oilasi bor. Shu jiyani uchun yelib yugurib yurib dori pullarga qarashadi. Operatsiyaga pulimiz yetmaydi, mana sharoitimizni ko'rib turibsiz. Bolamni o'zi otasi yo'q. Yolg'iz onaman, o'zim qarab o'tiribman. Shu o'g'lim uchun hamma ishga tayyor edim. Lekin ko'zlarim yaxshi ko'rmaydi. Kechasi ko'chalarga chiqolmayman, ochiqsiz yurolmayman. Hech qaysi ona farzandim deb yig'lamasa ekan. Shu bolajonim tuzalib ketsin. O'z hissalaringizni qo'shinglar. Sog'lik kechirsin. Mana joni og'rib shuncha yildan beri yotishni o'zi bo'lmaydi. Men ham qarshi internetga chiqolmayman, menga osonmas, menga judayam og'ir. Shu bolam tuzalib ketishi uchun majbur bo'lyapman shu internetga chiqishga. Bolam shu oyoqqa turib tuzalib ketsa bo'ldi. Hayotda boshqa hech narsa kerak emas. Judayam qiynalyapti bolam. O'zim ham hamma joyim og'rib kasal bo'lib qolyapman. Mana shu bolam oyoqqa turib ketsa, mendan baxtli inson bo'lmaydi. Kasal qaragan shunchalik shunday og'rinib qoladi ekan. Hech kim boshiga tushmasin. Hammalarga Alloh rozi bo'lsin. Shuncha yordam qilyapsiz. Hammalarga boshimga yetkazib qildingiz. Rahmat.